Man izlab yurgan judayam chiroyli, yarashib turadigan двоечка mizdan do'konimizga kelgan ekan, ko'rmay qolman, qizlarjonlar. Уже kam qolibdi. Sizlar ham izlab yurgan bo'lsanglar, tezda olinglar. Fasoni judayam chiroyli, o'rangan opa singillarimiz uchun ham идеальный variant и homiladorlar uchun ham zo'r variant, qizlar. Ichida o'zini uzun mana shunaqa tunikasi borda, ko'ylagi desak ham bo'ladi, oq ko'ylakchasi bor. Mana bu yog'ida bog'i bor deb, bog'ini mundoq qilib ikkita chekka tarafini mundoq bir biriga bog'lab olsanglar ham bo'ladi. Ichkarisidan xohlasanglar, mana bir biriga mundoq qilib bog'lab olsanglar ham zo'r turadi, qizlar. Вообще chiroyli turadi. Oldi qismlarida cho'ntakchalari bor. Ikki xil расцветка si qolibdi. O'zinglarga yoqqanini xarid qilib olinglar. Razmerlarimiz standart. И bu yoqda har xil turdagi джинсовка и shunaqa ko'ylaklarimiz bor. Qaysi tovar yoqayotgan bo'lsa, tezda tezda skrinshot qilib zakaz beringlar, qizlar. Razmerlar, sizlarga yoqqan ranglar tugab qolishi mumkin.